Qirg'izistondan kelgan aziz birodarlarimiz, do'stlarimiz, juda samimiy qalbimizdan tashakkurimizni aytib kutib oldik. Lekin bu biz ikkita xalqni bir-biriga bo'lgan munosabati undan ham mustahkam bo'lishini bo'lishiga ishonamiz va aminmiz. Shu isbotni davom ettirish uchun biz nima qilishlarimiz kerak? Shu rejalarni tuzib, shu rejalarni hozir amalga oshirayotgan isboti bo'ladi bugungi kelgan vakillarni kelishadi. Men o'ylamak ilgaridan bu ikkita xalq bir-biriga qiz olib, qiz bergan, xudandachilik qilgan, to'y marakalarida birga bo'lgan.